PSG Holland uchun katta miqdorda pul taklif qilishi mumkin. Fransiyaning PSG klubi Manchester City hujumchisi Erling Haalandni sotib olish bo'yicha strategik harakatlarni boshladi. Bu haqda Feature nashri xabar bermoqda. Parijliklar rahbariyati norvegiyalik futbolchining transferi bo'yicha dastlabki so'rovlarni yuborgan. Ma'lum qilinishicha, ushbu yirik xarid klubning boshqa a'zolari, xususan Usmon Dembelening jamoadagi kelajagiga hech qanday ta'sir qilmaydi. PSG rahbariyati Haalandni jamoaning yetakchisi hamda Chempionlar Ligasidagi asosiy futbolchisi sifatida ko'rmoqda. Pep Guardiolaning mavsum yakunida Manchester Cityni tark etishi mumkinligi ushbu transferni amalga oshishiga sabab bo'lishi mumkin. Manbaga ko'ra, agar mutaxassis Angliyadan ketsa, Haaland ham yangi chaqiriqlarni qabul qilishga tayyor. Hozirda futbolchining shaharliklar bilan amaldagi shartnomasi 2034-yilgacha mo'ljallangan bo'lsa-da, PSG uni o'z safiga qo'shib olish niyatidan qaytmagan. Iqtisodiy jihatdan parijliklar uchun hech qanday to'siq mavjud emas. Xabarda aytilishicha, PSG yaqin vaqt ichida Haaland uchun rekord darajadagi 200 million yevrolik taklif bilan chiqishga tayyor. Agar ushbu transfer amalga oshsa, norvegiyalik yulduz futbol tarixidagi eng qimmat xaridlardan biriga aylanadi. Ayni damda Manchester City vaziyatni kuzatayotgan bo'lsa-da, PSG rahbariyati futbolchining vakillari bilan muzokaralarni davom ettirmoqda.